Bugungi kungacha yetib kelgan tarixiy manbalarning guvohlik berishicha, ajdodlarimiz ilm-fanda benazir bo'lib, kelajak avlod uchun boy ilmiy, adabiy meros qoldirganlar. Ayniqsa, 16-asrda yurtimizda tarix nafislik nihoyatda yuksak darajaga ko'tarildi. Ana shunday yuksak ma'naviy muhitda yashab ijod qilgan va muzakkiri ahbob Do'stlar yodnomasi tazkirasi bilan tarixda iz qoldirgan ajdodlarimizdan biri Hasan Xoja Nisoriydir. Hasan Xoja Nisoriy 1516-yilda Buxoroda taniqli o'zbek shoiri, davlat arbobi Podshoh Xoja bin Abdulvahob Xoja oilasida dunyoga keladi. Hasan Xojaning yoshligi uning İlk ta'lim jarayonlariga e'tibor qaratiladigan bo'lsa, ilk ta'limini u otasidan oladi va o'sha paytda Buxorodagi mashhur madrasalarda o'z ilmini rivojlantirib boradi. Hasan Xoja yoshligidan hamdasa, riyoziyot ilmlarini chuqur o'rganish bilan bir qatorda musiqa ta'limiga oid, shuningdek tibbiyot sohasiga oid ilmlarni ham chuqur o'rganadi. Shu bilan bir qatorda otasidan arus sirlarini chuqur o'rganganligi uni kelgusida yetuk shoir bo'lib yetishiga juda katta xizmat qiladi. 16-asrning boshida Husayn Boyqaro davlatining barham topishi bilan u hukmronlik qilgan sarzaminda Shayboniylar, Safaviylar, qisman Boburiylar hukmronligi barpo etilib, ularda ijtimoiy, siyosiy muhitga mos ayrim-ayrim rivojlanayotgan uchta madaniy hayot vujudga keldi va natijada ilgari bir muhitda yashagan xalqlar o'rtasida madaniy aloqalar ham ancha uzilib qoldi. Temuriylar tomonidan asos solingan büyük o'sha madaniyat Temuriylar davri parçalangandan so'ng bir qancha bo'laklarga bo'linib ketganligini ko'rish mumkin. Xususan o'sha Eronda Safafiylar hukmronligi ostida bu madaniyatning davom ettirilishi yoki Bobur yoki Boburiylar tomonidan uzoq Hindistonda aynan bu madaniyatni davom ettirilish jarayonini kuzatish mumkin. Markaziy Osiyoda esa Shayboniylar hukmronligi davrida bu adabiy muhit yana qayta rivojlantirilganligini ko'ramiz. Bunda o'sha Semyonov, Van Beri, Yakubovskiy va o'sha Bo'rboy Ahmedovni buyuk o'sha tarixchi ustozlarning asarlarida bu jarayonga e'tibor qaratilganda ularning asarlarida ko'proq Temuriylar davri madaniy merosi Shayboniylar davrida davom ettirilganlik haqida fikr mulohazalar yuritiladi. Xususan o'sha Shayboniy xon, Temur xon, Ko'chkunch xon yoki o'sha Abdulaziz xon, Abdullaxonlar davrida bu madaniyat gullab yashnaganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va aynan mana shu davrda she'riyat ancha rivojlanganligini ko'ramiz. Aynan bu davrda adabiy muhitda Muhammad Solih, Xoja, Vosfi, Oshiq, Shaydo, bundan tashqari o'sha Mutribi, Nisoriy kabi juda ko'plab she'riyat ustalari faoliyat yuritganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu adabiy jarayonda o'ziga xos bo'lgan katta va kichik qalamkashlar faol ijod bilan shug'ullanganliklari shu asnoda aynan O'zbek va tojik mumtoz adabiyotiga o'zlarini juda katta hissa qo'shganliklarini ko'ramiz. Va shu bilan bir qatorda uzoq Hindiston, Eron, Turkiya va o'sha Sharqiy Turkiston hududlari ko'zga ko'ringan she'riyat va so'z ustalari bilan hamkorlik aloqalari amalga oshirilganligi ham manbalardan ma'lum. 1533-1543 yillari otasi Balxda Shayxul Islom payti Hasan Xoja Nisoriy ham shu shaharda yashab, Kamoliddin Qunoq madrasasida hindisa fanidan dars beradi. 1545-1550 yillari esa davlat ishlariga jalb etilib, Buxoroda Abdulazizxon 1550-1554 yillari Miyonqol hokimlari Rustam Sulton va 1554-1555
1566-yillar o'rtalarida Abdulquddus sulton huzurida sadrlik lavozimini boshqaradi. Shundan so'ng umrining oxirigacha Buxoroda yashab, maktabdorlik bilan shug'ullanadi. Hasan Xo'ja Nisoriy otasi Shayxul Islom lavozimida faoliyat ko'rsatganligi nuqtai nazaridan 1533-1543-yillarda Balxda yashab ijod qiladi. Aynan mana shu davr mobaynida demak madrasalarda faoliyat olib boradi, dars beradi. Shuningdek, aynan ushbu hududda yashovchi bir qancha demak shoirlar bo'yicha ma'lumotlarni yig'ib, demak shu qatorda o'zi ham ilm fan bilan faol mashg'ul bo'ladi. Aynan mana shu Balxda yashagan davrlar mobaynida she'riyat sohasida ham pishib borganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, u Shayboniy hukmdorlardan Iskandar Sulton va Abdullohxon 2 davrida Malik Ushuaro kabi yuksak tahsinga sazovor bo'lganligini aytib o'tishimiz mumkin. Aruz ilmini mukammal egallagan Hasan Xo'ja Nisoriy Shayboniylar davrining Malik Ushuarosi unvoniga sazovor bo'lgan. Uning shoirlikdagi shuhrati Hindiston, Qobul, Qashg'ar o'lkalarida ham ma'lum bo'lib, Akbar podshoh saroyining Malik Ushuarosi Kamoliddin Fayzi Dakaniy bilan ijodiy do'stlik aloqalarini o'rnatadilar. Hasan Xo'ja Nisoriy Boburiy hukmdorlardan Humoyinni alohida bir e'tirof etadi. Unga ixlosi juda ham baland bo'lgan. Buning asosiy bir sababi sifatida o'zi ko'rsatib o'tadiki, Humoyin ijodidagi ixchamlik unga bag'oyatda manzur kelgan. Shu nuqtai nazardan aynan Humoyin bilan ko'rishish maqsadida 1556-yilda u Hindiston safariga otlanadi. Afsuski, uning Hindiston safari to'xtaydi. Negaki, aynan mana shu yilda Humoyinning bevaqt vafot etishi sababli u aynan Hindistonga safari bir umrlik armonga aylanib qolganligini aytib o'tishimiz mumkin. Hasan Xo'ja Nisoriy juda ham she'riyat sohasida ko'plab shogirdlarni yetishtirib chiqargan, Mutribiy, Fitratiy, Davoiy, Shuhiy kabi o'nlab shogirdlarni misol sifatida aytishimiz mumkin bo'ladi. U shogirdlarga juda ham g'amxo'r, mehribon bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan Hasan Xo'ja Nisoriy haqida uni shogirdlari o'z asarlarida ko'plab ma'lumotlar keltirib o'tadi. Jumladan uning shogirdi hisoblangan Mutribiy Hasan Xo'ja Nisoriyning Nisoriy taxallusi borasida o'zini fikrlarini bildirib o'tadi va aynan ustozi ushbu taxallusni olishini hamma narsa do'stlarga Nisor bo'lsin degan mazmundan kelib chiqqan holatda aynan mana shu Nisoriy taxallusini olganligini ta'kidlab o'tadi. Hasan Xo'ja Nisoriy 1597-yilda vafot etadi. 81 yil umr ko'radi va uni qabri Bahouddin Naqshband qabri yonida dafn etilganligi haqida aytib o'tishimiz mumkin. Hasan Xo'ja Nisoriyning o'zbekcha va forscha she'rlaridan iborat devoniga tartib berilgani ma'lum bo'lsa-da, ushbu kitob hozircha topilgan emas. Shu sababli shoir lirik merosidan qo'limizga juda oz hajmdagi namunalargina mavjud. Ular asosan Muzakkariy Ahbob va boshqa ayrim ijodkor asarlarda yetib kelgan bir nechta ijodiy ishlardir. Ular asosan Muzakkariy Ahbob, Olovuddavlat Qazviniyning Nafois ul Maosir, Badriddin Kashmiriyning Ravzat ur Rizvon, Darveshali Changiyning Risolai Musiqa va shu Mutribiyning Tazkirat ush-shuvaro asarlari orqali bizgacha ma'lumotlar she'rlari yetib kelganligini ko'ramiz. Va ana shu asarlarda uning shu ruboiylari, qasidalari va bahoriyot qasidalari mavjud. Hasan Xo'ja Nisoriy o'zining Muzakkariy Ahbob asari Davlatshoh Samarqandiyning Tazkirat ush-shuvaro va Alisher Navoiyning Majolis un-Nafois asarlaridan keyingi 3-chi tazkira deb ataydi va uni Shayboniy Abdullohxon 2-chiga, Abdullohxon soniyiga bag'ishlaydi. Hasan Xo'ja Nisoriy 1566-yilda fors tilida
özünü meşhur kılgan taskirasını, yani müzakkere ahbab, yani dostlar yodnomasi taskirasını yazıp tügelliydi. Aynen bu müzakkere ahbab taskirası hususida aytib o'tadigan bo'lsak, ushbu asar maqola, to'rt bob va xotimadan iboratligiga alohida ta'kidlab o'tish mumkin. Maqola qismida asosan e'tibor berilgan jihatlar bu Hasan Xo'ja Nisoriyning o'zi va otasi zo'r hurmat qilgan Boburiy shoirlarni faoliyatiga bag'ishlaydi. Keyingi to'rt bobda esa O'rta Osiyo, Xuroson, Turkiya, Hindiston, Sharqiy Turkiston kabi hududlarda yetishib chiqqan shoirlar to'g'risida ma'lumotlarni keltirib o'tadi. Va xotima qismida esa asosan o'zining qarindoshlari yoki amaksi, urug' aymog'i, ya'ni shoirlik bilan shug'ullangan qarindoshlari to'g'risida ma'lumotlarni tasniflab ko'rsatib o'tadi. Muzakkiri ahbob asarini yozar ekan Hasan Xo'ja Nisoriy o'zini taskira naviz sifatida e'tirof etadi va o'zigacha bo'lgan taskiralarni davomchisi sifatida e'tirof etganligini ta'kidlab o'tish mumkin. Ushbu taskirada geografik nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, 16 asrda yashab ijod qilgan, demak, Movarounnahr, Afg'oniston, Eron, Turkiya, Hindistonda yashab o'tgan 288 nafar shoirlar to'g'risida ma'lumot keltirib o'tadi. O shoirlarni hayoti, ilmiy faoliyatlari to'g'risida ham alohida qimmatli ma'lumotlarni berib o'tgan. Hasan Xo'ja Nisoriy Muzakkiri Ahbobda ko'plab shoir va o'sha davlat arboblari to'g'risida ma'lumotlar keltirib o'tadi. Jumladan Bobur, Shayboniy, Muhammad Solih, Mushfiqiy kabilar to'g'risida, shuningdek zamonasining mashhur insonlari bo'lgan Jomiy, Navoiylar to'g'risida qimmatli ma'lumotlar, shuningdek tasavvuf tariqati namoyandalari sifatida tanilgan Ahmad Yassaviy, Xudaydod yoki bo'lmasam Zangiotalar to'g'risida qimmatli ma'lumotlarni bizga qoldirib o'tgan. Shuningdek, Hasan Xo'ja Nisoriy, demak, hadis ilmiga ham juda ham qiziqqanligi va bu haqida ko'plab ma'lumotlar bergan. Jumladan Fazulloh ibn Ruzbixon to'g'risida gapirib, bu insonni mudarris va hadislarni tafsirlovchi inson sifatida qayd etib o'tadi va bu haqida asarlar yozganligi to'g'risida ham o'zini qimmatli ma'lumotlarni berib o'tgan. Insonlarni ta'riflash va tavsiflash jarayonida aynan hadis ma'lumotlaridan ham o'rinli foydalanganligini ta'kidlab o'tish mumkin. Nisoriyning o'z davri ijodkorlari asarlarini baholashdagi mezonlardan yana biri ularning haj sohasidagi faoliyatini ko'rsatishdir. Taskira Naviz bu turdagi she'rlarga murojaat qilarkan, hajchi ijodkorlar tanqid tig'ini kimga, jamiyatdagi qaysi illatga qaratilganini ochib berishga intiladi. Hasan Xo'ja Nisoriy faoliyatida u ogohiy Xovarin, Sharif Tabriziylarni hajviy asarlarga ham o'z e'tiborini qaratadi va ularni o'z asarida tahlil qiladi. Shuningdek, uning ijodida yana bir jihat muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Bu ham bo'lsa, u nafaqat o'sha davr adabiy muhitida ko'zga ko'ringan ijodkorlar faoliyatini yoritish bilan birgalikda o'sha davrda faoliyat yuritgan xotin-qizlar, ya'ni shoiralar faoliyatiga ham alohida e'tibor qaratganligi ahamiyatga ega hisoblanadi. Bunda to'g'ri Nisoriy tomonidan ular faoliyatiga to'xtalinganda ularning nomlari she'rlarini asosiy sallafasiga olib chiqilmaydi, lekin o'z she'rlarida ular faoliyati haqida ma'lumotlar keltirib o'tadi. O'sha Xurosonlik yoki Buxorolik shoirlar to'g'risida ma'lumotlar keltirib o'tadi. Nisoriy zamondosh shoirlarga baho berishda ularning jamiyatga foyda keltirayotgan xayrli ishlari insoniyligini har narsadan ustun qo'yadi. Taskira Naviz o'z fikrlarini bayon etib borar ekan, aynan shoirlar masalasiga alohida to'xtalib o'tadi, chunki uning yetuk asari Muzakkiri Ahbob asari ham aynan shoirlar faoliyatiga bag'ishlanadi va unda shoirlar xususida gapira turib, shoirlarning yoshi, ularning qay darajada she'r yozganligiga alohida bir
urg'u bermasdan, balki ular yaratgan har qanday she'riy asarlar bu avvalo insonga ma'naviy ozuqa bera olishligi kerakligi to'g'risida va aynan shu ishni bajargan har qanday shoirni mehnatini tahsinga sazovor ko'rish kerakligi to'g'risida o'zini fikrlarini bildirib o'tadi. Shoirlarni qandaydir bir yo'nalishda alohida bir turkumlashga harakat qilmaydi. Asosiysi ular insonlarni ma'naviy qiyofasini shakllantirishda o'z she'rlari orqali hissa qo'shishligiga alohida urg'u berib o'tadi. Muzakkiri Ahbobning hozircha dunyo qo'lyozmalarida mavjud 14 ta nusxasi ma'lum bo'lib, 1969-yili Pokistonda bitta Angliya va 3 ta Hindiston nusxasi asosida ilmiy tanqidiy matni ham tuzilgan. Biroq asar boshqa biror bir tilga tarjima qilinmagan. Muzakkiri Ahbob asari bugungi kunda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar xazinasida saqlanadi. Tazkirada keltirilgan oyatlar, hadislar va hikmatga boy hikmatli so'zlar, maqollar aynan duolar arabcha berilgan bo'lib, aslida tarjima qilingan va o'sha oyatlar tartibi Qur'oni Karimni asosan Tehron nashri bo'yicha raqamlangan. Bu asarning yaratilishida yoki bizgacha yetib kelishida aynan o'sha davrda yaratilgan, ya'ni muallifni o'zi hayotlik chog'ida yaratilgan 5 ta Toshkent qo'lyozmasi asosida asar o'zbek tiliga tarjima qilingan bo'lib, bugungi kunda kitobxonlar, keng kitobxonlar ommasiga mo'jallangan holda nashr qilingan. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, Hasan Hoji Nisoriyning Muzakkari Ahbob tazkirasi 16. asrda yashab ijod qilgan yuzlab ijodkorlar hayoti va ilmiy faoliyatini o'rganishda muhim tarixiy manba bo'lib xizmat qiladi.